Dahuan, tishla uni. Bu nimasi bo'ldi? Janob Gu telbani omadi bor ekan shekilli. La'nata. Akam Dahuangni yuvosh qilib tarbiyalagan ekan. Bo'lmasa, allaqachon o'lgan bo'larding. Istagan ishingni qilib bo'lding. O'rtamizdagi mojaroni shu yerda tugatsak ham bo'ladi. Voy. Buncha shoshilasan. O'yin endi boshlanyapti. Men bo'ldi demagunimcha hech narsa tugamaydi. Janob Gu, gapingiz to'ppa-to'g'ri. Biz sizga oxirgacha hamroh bo'lamiz. O'yin bo'lsa o'yin. O'yin. Yana qanaqa o'yin? To'g'ri, biz kambag'almiz. Na boyligimiz, na hokimiyatimiz bor. Biz bu jamiyatda quyi tabaqada yashashga majburmiz. Sen esa Gu oilasini yosh xo'jayinisan. Inson qadrini hurmat qilmasliging ham mumkin. Ammo qonunga bo'ysunishing kerak. Gu oilasida qonun menman. Janob Gu, bu maxsus qum qopchasi. Ichiga og'irroq narsalar solingan. Buni zarbasi rostdan ham kuchli bo'ladi. Bolaligimda akam bizni xursand qilish uchun o'z qo'llari bilan o'yinchoqlar yasab berardi. Qum qopchasini o'ynamaganimga ham 10 yildan oshdi. Bugun ikkingizda sinab ko'raman. Janob Gu, iltimos bunday qilmang. Siosen hali ham kasal. Bunday og'ir qopcha zarbasiga dosh bera olmaydi. Va'da beramiz. Hoziroq Jianchen shahridan butunlay chiqib ketamiz. Nari tur, Janob Guning kayfiyatini buzma. Hozir. Siosen. Ayol kishini yolvorishi erkak kishinikidan ko'ra yoqimliroq ishlarkan. Azoblash uchun nima qilishni bilmay turgandim. O'z oyog'ing bilan kelding. Siosen. Quloq sol. Meni shuncha yil parvarish qilding. Endi meni deb yana azob chekma. Ket, iltimos. Ket. Ket deyapman. Tuzalishingizni 10 yil kutdim. Butun borlig'im, qalbim sizniki. Kelajakda nimaiki bo'lmasin, sizdan uzoqlashmayman. Sizni hech qachon tashlab ketmayman. Qiziq, akamning yonida ham uni shunday sevadigan sadoqatli ayoli bormi ekan? Janob Gu. Afsuski, sizlar meni akam va kelinoyim bo'la olmaysizlar. Do'stlar, bugun mana shu juftlikka eng kam qum qopchasi otgan odam ularni safiga qo'shiladi. Yo'q. Ket. O'tinib so'rayman, ket. Siosen, yo'q. Siosen, otmanglar. Otmang. Hayır. Men ham otaman. Barakalla. Shunga tegdi. Meniki ham. Ikkalangiz ham zo'rsiz.